بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه بسم الله الرحمن أجمعين. الرحيم. الحمد لله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aziz və qadırdan müsəlman bradarlar, əkə-əkə, apasingillər, bir neçə küllik tənəffüsdən kiyin növbətdəgi bu suhbətimiz mənə inşallah Rabbul Aləmin başlayıbdı. Bugün bəzi münasəbətlər doğrusu da ta şomgə qədər sizlər bilən suhbətləşlikni niyyət qıldım. Xaq Subhanahu Hava Ta'ala bu suhbətimizni manfaatli, foydali qilsin. Suhbatga umumiy ma'noda avvalo suhbatimiz barakotli, manfaatli bo'lishi uchun Qur'oni Karimdan bir oyat tafsiri bilan tanishishlikni maqsadga muvofiq deb bilyapman. Isro surasi 36-chi oyat. Bu oyati karimadan biz tafsir, Tabariy tafsiridan ba'zi masalalarni o'rgansak, undan keyin keladigan munosabatlarimizga muvofiq bu oyatga ko'ra hayotimizga tatbiq qilib, amal qilib yashashligimiz uchun o'ta muhim ta'limotlarni inshaalloh robbil alamin o'rgangan bo'lamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. قرآن الكريم دقي وش بو آيات لا تقف ما ليس لك به علم بلان كلده ولا تقف ما ليس لك به علم. تقف كلمة سنة قفا كلمة سدان كيان معناصنا أتكنا كان عربلر ba'zilar la taqul ma'nosini ham urg'u berishgan ekan, ba'zilar la tattabi' ma'nosini urg'u berishgan ekan. Imom Tabariy rahimahulloh bu oyat ma'nosida quyidagilarni aytadilar. Ixtalafa ahlu ta'wil fi ta'wili qawlihi wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm, fa qala ba'duhum ma'nahu la taqul ma laysa laka bihi ilm. Ahli ta'wil, ya'ni ahli tafsir, bu oyati karimani tafsir qilgan mufassirlarimiz qadimdan Tabariy o'zlaridan oldingi mufassirlarga ishora qilyaptilar. Bular ichida Ibn Abbos bor, Ali radhiyallohu anhu bor, Mujohid bor, Muqotil bor, Suddiy bor, bir qancha mufassirlarni aytyaptilar. Shular o'rtasida ixtilof bor. La taqfu ma laysa laka bihi ilm. Va la taqfu ma laysa laka bihi ilm oyatida birinchi ixtilofga sabab bo'lgan ma'no la taqul ma laysa laka bihi ilm ekan. Ya'ni sizda bo'lmagan ilmdan gapirmang. Allohning buyrug'i. Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda siz bilan biz musulmonlarga mana bu ta'limotni beryapti. La taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ya'ni la taqul ma laysa laka bihi ilm. Ilming bo'lmagan masalalarda gapirma. Birinchi ma'no shu debdilar. Bunga bir qancha rivoyatlarni keltirganlar. Haddathani Ali ibn Davud qala haddathana Abu Solih qala haddathani Muawiya an Ali jin an ibn Abbasin qawlahu wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm yaqul la taqul. Ali ibn Davud menga hadis aytib berdi degan ekanlar. U kishi aytyaptilarki, bizga Abu Solih hadis aytib berdi. Abu Solih aytyaptilarki, menga Muoviyani o'zi aytib berdi deyaptilar va Muoviya Hazrati Alidan rivoyat qilyapti va Ibn Abbosdan ham rivoyat qilyapti. Ibn Abbos va Alidan eshitgan gapni rivoyat qilyapti. Bu oyat ma'nosida Alloh taolo va la taqfu ma laysa laka bihi ilm dedi. Ya'ni la taqul. Ilming bo'lmagan gapni gapirma deyapti. Bu ta'limot
qadimdan to bugunga qadar o'zining ahamiyatini ko'rsatib bildirib bunga amal qilganlarga dunyoda saodat, oxiratda abadiy rohat kafolatini bergan ta'limot. Va mana bu ta'limotga amal qilinmay turgan vaziyatlarda har doim musulmon ummatining boshiga bir qancha tashvishlar yog'ilgan. Mana shunaqa ahamiyatli ta'limot. Faras qiling, ilmi yo'q odam, masalani yaxshi tushunmagan odam, mavzuni to'la qamrab olmagan odam o'sha masala to'g'risida gapirmasa, o'sha masala to'g'risida fikrini, meni fikrim, menimcha bunday demasa, tortishmasa, bahslashmasa, o'sha masalalarni odamlar o'rtasiga tashlamasa nima bo'ladi? Ixtilof bo'lmaydi. Tortishuv bo'lmaydi. Ikkita ahli ilmning o'rtasiga tushib olib, uni haq, buni nohaq deb odamlar o'rtasida ixtilof qilmaydi. Haddasana Bishr qala haddasana Yazid qala haddasana Sa'id an Qatada. Qatodadan rivoyat. Qatoda bu ham mufassirlardan. ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا لا تقل رايت ولم ترى وسمعت ولم تسمع فان الله تبارك وتعالى سائلك عن ذلك كله قطاددان روايات بركان بو آياتنى اوقغاندان كين айтканларки көрдүм деп көрмөгөн нерсеңни гапырма эшиттим деп эшитмеген нерсеңни гапырма. Chunki Alloh subhanahu va taolo mana shu narsalarning hammasidan seni bitta-bittalab so'roq qiladi. Oxiratga iymoni bor, qiyomat kunida Allohning huzurida ro'barusida hisob uchun tik turishligiga iymon keltirgan odam, ilm ma'rifati bo'lmagan masalalarda odamlarning ichiga kirib olib bahs munozara qilmaydi. Shariatni bilmasa, shariat haqida gapirmaydi. Ko'rmagan narsasini ko'rdim demaydi, o'qimagan narsasini o'qidim demaydi, bilmagan narsasini bildim deb odamlar ichida ixtilof bahslarga kirishmaydi. Haddasana Muhammad ibn Abdul A'la qala haddasana Muhammad ibn Thawr an Ma'mar an Qatada. Yana Qatadadan boshqa turuk bilan. Va la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Qala la taqulu ra'aytu wa lam tara. وَسَمِعْتُ وَلَمْ تَسْمَعْ وَعَلِمْتُ مَا لَمْ وَلَمْ تَعْلَمْ حُدِّثْتُ عَنْ مُحَمَّدِ بْنِ رَبِيعَةَ عَنْ إِسْمَاعِيلَ الْأَزْرَقِ عَنْ أَبِي عُمَرَ الْبَزَّارِ عَنْ إِبْنِ حَنِيفَةَ قَالَ شَهَادَةُ الزُّورِ وَقَالَ آخَرُونَ بَلْ مَعْنَاهُ لَا تَرْمِي. Yana Qatodadan boshqa turuk bilan bu oyatdagi la taqfu kalimasidagi taqfu kalimasining ma'nosiga Qatodadan rivoyat bor ekan, aytgan ekanlarki, rivoyatning sanatlarini keltirdilar. Qatoda aytibdilarki, oyati karimani o'qib, la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ilming bo'lmagan narsada, ya'ni gapirma. La taqul. Nimani la taqul? Nimani gapirma? Ro'aytu dema, ko'rdim dema. Nimani? Ma'lam taro, ko'rmagan narsangni. Sami'tu, eshitdim demagin, eshitmagan narsangni. Bu ham juda ko'p bugun mavzular ichida tarqab turgan narsa. Uchinchisi eng muhimi, bu rivoyatda shu kelgan ekan. Va alimtu, bilaman, bildim demagin, va lam ta'lam, bilmagan narsangni. Axir bilmagan narsangni bildim dema. Bugun muammolar ichida birodarlar, biz islom ummatining islom g'ami, dardi tashvishi, hasrati bilan yashayotgan musulmonlar tiniq ko'z bilan vaziyatga, muammolarga ko'z tashlangdi. Asosiy ixtilof ko'rmaganini ko'rdim deyotganlar, eshitmaganini eshitdim deyotganlar, tushunmaganini men tushunaman deyotganlar, o'qimagan, bilmagan narsasini men bildim deb gapirayotganlar sababli bo'lyapti. Ahli bid'at toifalarining deyarli barchasi Qur'on va sunnatni to'g'ri tushunmaydi, men tushunaman deb o'rtada jirit otyapti. Anjam pulkiga tushyapti. Mana bu masala, mana bu mavzu butun islom ummatining boshiga tashvish yog'ilishligiga, to'g'rirog'i aqli hushi joyida musulmon odamlar bu masalalarga to'g'ri munosabatni bildirib o'zlarining tariqalarini ahli sunnaga muvofiqlashtirib borishyapti. Lekin yoshlarimiz, akalarimiz, ukalarimiz, birodarlarimiz
Mana shunga o'xshagan ahli bid'at toifalarining shariatga nomuvofiq gaplarini shariat deb tushunishyapti. Chunki ular bilmagan narsasini o'rtaga biz bilamiz deb odamlarni chalg'itishyapti. Biz deyapti xilofat o'rnatadigan millatmiz deyishyapti. Vaholanki surishtirib kelsangiz shariatdan uzoq odamlar. Islom ta'limotlaridan chetda yurgan odamlar. Ko'cha qonunlari, shaxsiy tushunchalari, havoyi nafslari yoqtirgan narsalardan diniy mezon yasab olgan odamlar. Qur'oni Karim mana bu oyat bilan nima deyapti? Vala taqul alimtu. Bilaman dema yoki bildim dema. Nimani? Ma'lam ta'lam bilmagan narsangni. Ha bilmaysan-ku. Bilmaysan-u nimaga bilaman deyapsan? Qur'on bizga nima deyapti? Bilaman demagin bilgan narsa, bilmagan narsangni. Ya'ni shu la taqfuni yana ma'nosini shahadati zur degan ekanlar, ya'ni yolg'on guvohlik berma. Boshqalar aytgan ekanki, la tarmi. La tarmi ma'nosi ham bor ekan. Buni boshqa bir rivoyatda keltirganlar, haddasani Muhammad ibn Sa'id. Tarmi degani tosh otish degani o'zi lug'atda. Masalan, tuhmat toshini otish. O'zbek tilida shunaqa tarjimamiz bor. To'g'rimi? Bir kishiga tuhmat toshini otma. La taqfu ma laysa laka bihi ilm degani bilmasdan turib bir kishiga bo'xton toshini otma. Sen ma'lumotni har tomonlama surishtirib o'rganib chiqmasdan turib bir kishiga bo'xton toshini otma degan ma'nosi ham bor ekan. Buni haddasani Muhammad ibn Sa'd qala haddasani Ab Ubay qala haddasani ammi yo'q haddasani abi ekan. Qala haddasani ammi qala haddasani abi عن أبيه عن ابن عباس قوله ولا تقف ما ليس لك به علم يقول لا ترمي أحدا بما ليس لك به علم ابن عباس'tan rivoyat bor ekan radiyallohu anhuma mufassirlarni eng kuchligi hisoblanadi ya'ni hibrul umma ummatning daryosi donishmandi dengiz bahrul ulum ibn abbos bu oyati karimaning tafsirida radiyallohu anhu aytgan ekanlarki oyatni o'qib biror kishiga o'zing bilmagan masalalarda tuhmat toshi otma. La tarmi tuhmat toshi otma. Bitta oyatning bir bo'lagidagi ta'limotga agar islom ummatiman, qiyomatda Allohning oldida javobgarligim bor, bu oyat menga xitob qilyapti deb amal qiladigan bo'lsak, oramizdagi ixtiloflarning 90% to'xtaydi. 10% turli fikrlilikka borishimiz mumkin. Lekin 90% ixtilof birodarlar, johil, juhalo, murakkab jaholatga minib olgan, shariatni maqsadlarini to'g'ri tushunmagan odamlar men bilaman deb shariatdan gapirishni boshlaganda yuzaga chiqyapti. Haddathani Muhammad ibn Amr, qala haddathana Abu Asim, qala haddathana Isa, va haddathani Al-Harith قال حدثنا الحسن قال حدثنا ورقاء جميعا عن ابن ابي نجيح عن مجاهد ان مجاهدتن روايات مجاهد تابعيلردن كتا مفسرلردن بو كشي айтканларки ولا تقفون معناسي لا ترمي تاشاتما деген معناسي демак ikkalasini jamlaganlar ham bor ekan. Bu ikkala tafsirni jamlash bor. Birinchisida la taqul ma laysa laka bihi ilm, ikkinchisida la tarmi ma laysa laka bihi ilm. Birinchisida yolg'on guvohlik berma. Ko'rmaganingni ko'rdim dema, eshitmaganingni eshitdim dema, bilmagan narsangni bilaman dema. Birinchi tafsir. Ikkinchi tafsir tuhmat toshi otma. Bu ikkala ma'noni jamlasa bir-birini ma'nosini to'ldiradi degan ekan mufassirlar. Ha. Bilmagan narsangizni bilaman desangiz, ko'rmagan narsangizni ko'rdim desangiz, eshitmagan narsangizni men eshitganman deyishlikda davom etsangiz, kimgadir tuhmat toshini otib qo'yishingiz ehtimoldan xoli emas. Shuning uchun ikkala tafsir bir-birini quvvatlaydi degan ekanlar. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. فإن معناه إن الله سائل هذه الأعضاء عما قال صاحبها من أنه سمع أو أبصر أو علم تشهد عليه جوارحه عند ذلك بالحق وقال أولئك ولم يقل تلك كما قال الشاعر مثال كثير يعني كذا إن السمع سمع إشتدجان أعضاء
Val basar ko'radigan a'zo, fuot, qalb, aql, bular hammasi bir-birini to'ldiradigan a'zo, tushunadigan a'zo. Ko'rgan, eshitganingizni analiz, sintez qiladigan a'zo fuat deydi arablarda. Fuat. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Bular hammasi mas'ul birodarlar. Eshitganingizni surishtirib, tagiga yetmasdan turib gapirsangiz, ko'rganingizni tagini surishtirmasdan turib gapirsangiz, tushunib tushunmasdan, analiz sintel qilmasdan, mana shu shunday mavzu deb gapirsangiz, hammasidan so'raladi, deyapti. Ma'nosi bular o'zidan so'raladi degan ma'nosi ham bor ekan. Odam ko'pincha o'zining tuhmatini biladi. Masalaning asl mohiyatiga yetib bormasdan, yo pul uchun, yo obro' uchun, siyosiy maqsad uchun bir narsalarga erishish maqsadida bilmagan, eshitmagan, ko'rmagan narsasini to'qib gapiraveradi. Qiyomat kunida o'zini oqlamoqchi bo'lganda quloq tilga kiradi, ko'z tilga kiradi, til o'zi gapiradi, qalb o'zi gapiradi, ulardan so'raladi. Egasi, yo'q men qilmaganman desa qo'llar guvohlik beradi. Yo'q, men tuhmat qilmaganman desa oyoqlar guvohlik beradi. Xo'p, o'zi umumiy ma'nosi shu ekan. Demak, bu oyat bizga hayotimizga zarur dastur amal bo'lish kerak. Buni nima uchun tafsirini ko'rdik? Avvalo barakot uchun Alloh subhanahu va taoloning oyati kalimasini tafsiri bilan suhbat boshlash maqsadimiz. Bundan barakot olamiz, ta'limot ilm bo'lib qoladi. Har bir ko'rishayotgan suhbatimiz molo, ya'ni bekorchi behuda gaplardan xoli bo'lishligidan umid qilib bu oyatning avvalo tafsirini qildik.